Instagramimda bularda to'liq obzor qilish uchun vaziyat bo'lmaganligi uchun YouTube kanalimga ham qo'yapman. Bitta razmerlari, bo'ylari yoki yonlariga ochilishlari hammasini aytib o'tib ketaman. Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz arziydimi kanalimiz obunachilari. Videoni boshidanoq like bosib, kommentariyada yozib obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bitta sizga pastga va patinka postavkalarni oyoq kiyim postavkalarini qo'yib ketaman. Patinka postavkasidan patinka deyaptimi deb ham yozishdi. Xo'p, birinchisi qaysi biridan boshlaylik? Keling, kichkinasidan boshlaylik. Xo'p, bunimiz razmeri keladigan bo'lsa 75 ga 80 bo'ladi bo'yi. Adashmasam shunaqa 5-10 sm ag'daq bo'lishi mumkin. Ochilib yopilishlarini ko'raverasizlar. Yetadagi ochilib yopilishi ham mana. Uzoqdan ham ko'rinishlari, holatlari like bosib 5 dan chiqmasa. Mana. Xo'p, ochroq sveti. Mana. Xo'p, bu kichkinalarimizning narxiga keladigan bo'lsak, bularning narxi 350 ming so'mdan yangi bo'ladi. E'tibor qilib kommentariyada yozib keting, arziydimi yo'qmi. Dastavkalariga keladigan bo'lsak, dastavkalari alohida kelishilgan narxda bo'ladi. O'zi arzon qo'yilayotganligi uchun, arzon qo'yilayotganligi uchun bularning narxlarini dastavkalari alohida bo'ladi. Faqat bitta yangi narx o'rsangiz bo'ldi. Yematda bunaqa boshqa sveti ham bor ekan. Bitta ko'ring buni ham. Arziydimi kommentariy yozib ketaverasiz. Endi kattalariga keladigan bo'lsak, kattalarimizga ham har xil svetlarda bor. Bittasi qaysi sveti sizga ma'qul kelishini kommentariyada yozib keting mana. U ichkariga ham kirib ko'ramiz hozir. Bitta bularni ham aytay. Buniki ham razmeri 75 ga, bo'yi borinki 2 lar atrofi bo'ladi bo'yi. Eniga bo'ladigan bo'lsa 1 2 40dan jicha kattaroq. Mana har xil svetlarda bor buniki ham. Ichkariga ham kirib ko'radigan bo'lsak, mana. Ishtaydagi bittasi aynaga ham bo'ladi. Aynaga ham 20 sm dan oshiqroq. Bu tarafda ham bor. Bularda ham bemalol terrasi ham alohida bo'lib ajraydi. Xonadan bu xonaga bo'lmasa uzoqroq olib ketmoqchi bo'lganlar ham alohida qilib olib ketishlari mumkin. Shu terrasini yechilsa, bunisini yechilsa, shu 4 gayka boltini boraveradi xudo xolasa. Alohida terrasi alohida bo'lib olib ketishga qulay bo'ladi. Bagajga sig'ish qiyin, mashinangiz sidinalarga sig'oradi orqasiga. Xo'p, endi bularning narxiga keladigan bo'lsak, kattalarimizni 590 ming so'mdan narxi. 580 ming so'mdan kechirasizlar. Kattalarning narxi 580 ming so'mdan. Qaysi biri yoqadigan bo'lsa, kommentariyada fikrlarni qoldirib ketinglar, like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Mana shunaqa mebellarni yasaydigan joylarga borib, YouTube'ga, kanalimizga obzor qilishimizga nima deysizlar? Kommentariyada bunday ham javoblarni kutib olaman. Masalan, har xil spanliganlik tur yoki uголок, mana shunaqa yoki stullar, mana shunaqa narsalar to'g'risida ham video qilib, obzor qilib, ularni reklama qilib chiqishimizga nima deysizlar? Kommentariyada fikrlarni qoldirib ketinglar, like bosib, obuna bo'lib 5 dan chiqmasin.